Rossiya Federatsiyasida O'zbekiston madaniyat kunlari bo'lib o'tdi. 4 kun davom etgan tadbirlarda milliy kuy-qo'shiqlar, raqslar ijro etildi. Sankt-Peterburgda o'tkazilgan konsertdan muxbirimiz reportaji. Sankt-Peterburg, Mariinskiy teatri. O'zbekiston madaniyat kunlarining navbatdagi konsert dasturi ushbu san'at dargohida bo'lib o'tdi. O'zbek milliy kuy-qo'shiqlari, raqslarini tomosha qilaman deganlar ko'p bo'ldi. Konsert boshlandi. Milliy mumtoz asarlarimiz, opera, estrada qo'shiqlari kuylandi. Doirachilar ijrosidagi zarb sadolari barchaga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Buxoro mavrigisi, sho'x o'ynoqi ohanglar, raqqosalarning jozibali raqslarini tomosha qilgan muxlislar beixtiyor raqsga tushishdi. Ayniqsa yosh opera ijrochilari tomonidan kuylangan Maftun bo'ldim, Bulbul, Tun malikasi ariyalari yurtimizda opera san'atiga berilayotgan e'tibor naqadar yuksakligini namoyon qildi. Tadbirda men Mozartning Tun malikasi ariyasini arabcha qayta ishlangan variantda kuyladim. Barchaga yoqdi. Bu asar bilan sharq madaniyatini, sharq koloritini ularga yetkazib bera olganimizdan hamma juda ham xursand bo'ldi, biz ham juda xursand bo'ldik. So'g'diyona xalq cholg'ulari, kamer orkestri ijrosidagi kuylar tomoshabinlarni olis xotiralar sari yetaklagan bo'lsa, O'zbekiston xalq artisti Mahmud Namozov ijrosidagi Qishlog'im qo'shig'i Sankt-Peterburgda tahsil olib faoliyat yuritayotgan yurtdoshlarimizga o'zi tug'ilib o'sgan go'shasini yana bir bor eslatdi. Milliy mumtoz qo'shiqlarimizni tinglagan tomoshabinlar san'atkorlarimiz mahoratiga qoyil qolishdi. Konsert a'lo darajada bo'ldi, chunki yor istab mustazod qo'shig'ini butun xalqimiz yaxshi biladi. Qolaversa, dunyoning qaysi chekkasiga borsak ham mana shu ashlarni tinglaganda beixtiyor nafaqat yurtdoshlarimiz, o'sha mamlakatda fuqarolari ham raqsga tushib ketishadi. Bugun juda boshqacha kutib olishdi. Men xursand bo'lganim, birinchi notalarimizdan boshlab harakatga kelishib, ashulamizning tez qismi boshlanganda menga qo'shilib, raqqosalarga qo'shilib raqsga tushishgani u menga juda ilhom bag'ishladi desa bo'ladi. Dombrasini qo'liga olib, vatan madhini kuyga solgan baxshi ijrosidan tomoshabinlar hayratlandilar. Ushbu konsert dasturi Sankt-Peterburg televideniyasining 5-chi kanali hamda O'zbekiston milliy teleradiokompaniyasi bilan hamkorlikda tasvirga tushirildi. Har bir qo'shiq va raqsga hamohang videoroliklar namoyishi ham O'zbekistonning diqqatga sazovor joylari, milliy urf-odat va an'analarimizni o'zida mujassam etdi. Сегодня в культурной столице Санкт-Петербурга. Bugun Sankt-Peterburgning madaniyat markazida juda katta voqealik bo'lib o'tdi. Bizga shunday ajoyib konsertni taqdim etganlari uchun O'zbekiston san'at ustalari va yosh iqtidorli ijodkorlariga rahmat aytamiz. Men o'zbek mumtoz musiqasini sevib tinglayman. Sug'diyona xalq chalg'ulari orkestri, yosh opera xonandalarining chiqishlari, noyob ovozlar, milliy qo'shiqlar, raqslaridan hayratlandim. Konsert dasturi palitrasi juda rang-barang tuzilgan bo'lib, hech kimni befarq qoldirmadi. Ayniqsa san'atkorlarning har bir chiqishlarini rossiyalik tomoshabinlar olqishlar bilan kutib olishdi. Siz bilan ta'riflab bilaman. Bugun shuni sizlarni ko'rib xursand bo'ldim. Shu o'zim yurtim havosini tuyg'andim bo'ldim. To'g'risi har bir chiqishlarda, har bir aytilgan ayniqsa Mahmud Namozovning qishlog'im o'zi yurakimdagi ashullar shuni yig'lab eshitdim. Konsert nihoyasida O'zbekiston qo'shig'ini hamma birgalikda jo'r bo'lib kuylashdi. Shuning bilan Rossiya Federatsiyasida 4 kun davom etgan O'zbekiston madaniyati kunlari o'z nihoyasiga yetdi. Bunday tadbirlar xalqlar o'rtasidagi do'stlik va hamkorlik aloqalarini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Zebo To'xtayeva va Bobur Toirov, Alisher Madrahimov O'zbekiston 24 telekanali uchun Sankt-Peterburgdan.